Falokat qo'lingni olib tez tez yur. Tur, tez. Uf, bezbet kuyovim kelyapti, eshikni yopib olaman, uyda hech kim yo'q deb qaytib ketadi. Nozim! Nozim aka! A mososiramasdan poylamash kerakda, turing o'rningizdan. Voy, qizim kelishingni ham aytib qo'ymaysan. Xuddi qo'y poy so'yib kutib oladigandek gapirmang. Nozim aka qaytdi. Voy, oyi. Pochcha, dadam ham appendis bo'lib qoldi, ko'rmaysizmi? Zo'ri. Biri o'laman desa, bu kulaman deydi. Kuyov bola, bu narsadan yeb o'tiring. Voy, qalampir achchiq. Voy, qaynoq, qaynoq. Appendis oldingizmi? Ha, damam ketibdi o'zi. Yegan stamoshinlar kelganini mana shunaqasiga tiqqansiz. Keyin ichakka axlat tiqilib qolganda, keyin ichak ham aytgan, "May, ammangni yegan ovqatiga" deganda appendisga yuborgan. Ha, mana undan ko'ra Flavisda yangi chiqqan Amerikadan keltirilgan moviy malina tamligini iching, 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Вообще zo'r suv chiqqan, ey. Ichlaringizni tozalaydi, ey. O'zbekistonda любой hududidan topsangiz bo'ladi. Men iching. Ha, o'xshatmang, iching. Kuyov bola, anchadan beri go'sht yemayapmiz, ichimiz ham shilinib ketdi. Mana shu qo'yni so'yib bering. Voy, men qondan qo'rqaman. Qanaqa yer tanlagansan? Oyi. Voy, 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 kuyov, qo'ying. Ey, kuyov bola, qayoqqa olib ketyapsiz? Ha, sizga magazinda go'sht olib kelib beraman, uyga olib ketyapman. Ya, qo'yni joyiga olib borib qo'ying, hamma. Nima qovog'ingizni solyapsiz? Bitta qo'yib bersangiz beribsiz-da kuyovingizga. Kuling, yuzingiz unaqa turmang, kuling, kuling. Unaqa qilmang, unaqa qilmang. Kuling, kuling, kuling. Voy, voy, unaqa qilmang, unaqa qilmang, kuyov bola, ey, operatsiya joyi ochilib ketadi. Operatsiya joyi ochilib ketdi. Sizlar скорый chaqiringlar, men qo'yni uyga tashlab kelaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, voliday muhtaram. Mol olib keldinglar, mol olib ketasizlar. Bu kuyovni ko'rgani kelyapman deb 2 kilo go'sht ham olmaysizlar, ha? Mana olma oldik. Bu 2000 so'mlik tosh olmani nima qo'yga beraman? Mana qarang, siz oyog'ingizga mana uni kiyib oling baxillarni. Nimaga? Oyog'i sasiydi-da. Men. Ana shunday massaj qilib yuboring oyog'ida. Voy, o'lmasin. Qilib yuboring. Yo'q, kasal bo'lib qoldingizmi? Ha, jicha maza yo'q. Ukol dori-darmon bor, ukol qiladigan odam yo'q. Siz hamshiramidingiz? Ha. Shunday dumbadan urib yuboring. Qalada kimdir nos chekyapti. Hamma yer nos bo'lib ketdi. Ishqib sen chekmaysanmi? Yo'q, ey, rais buva. U yog'i bilan o'lik deydi kelyapti. Gapirganingda. Nos chekmayman, rais buva. Rosa bir nos chekadigan havo bo'lyapti. Bir chekim ber. Siz ashimi? Siz ashimi? Pesha. Taqdir bitgan yuragimda.